hazillashmang ona bilan qo'rqing kelinga ozor berganlar bugun qo'rqmayapti o'g'li vafot etganda ikki oydan keyin kelinini uchta bolasi bilan yashab turgan shahar hovlisidan chiqarib haydab yuborgan odam musulmon odammi musulmon desa bo'ladimi shu odamni onaga ozor berish kerak emas ona ozorlansa ona, ona duo qilsa onaning duosi ko'kka yetib boradi onaga ozor bermang u kelin bo'ladimi ayolingiz bo'ladimi zarracha ozor bermang abbos ibn abdul abdulmutolib aytadilar biz uchun yaqin bo'lgan madinalik ansoriy bir yigitni og'ir xastaligini eshitib ko'rgani kirdik kirsak haqiqatdan holi tang holda edi bir vaqt g'arg'ara kelib jon taslim qildi vafot etdi biz uni yuziga parda tortib qo'ydik bizni g'ola g'ovurimizni eshitib tashqaridagi onasi kirib keldi farzandini yoniga o'tirdi bolasini yuzini ochdi u yog'ini ushladib bu yog'ini ushladib bolasini o'lganligini ishonchini hosil qilib qo'lini ochib duo qildi parvardigor ko'kda sendan boshqa yerda yolg'iz shu bolamdan boshqa men keksa bandangni hech kimi yo'q bolamni jonini qaytar keksa bandangni duosini qabul et parvardigor deb zorlanib ona yig'lay boshladi biz hayron qoldik o'lib bo'lgan bolasini qayta tirilishini ona so'rayapti bir vaqt hali onani qo'li tushmasdan o'likni oyoqlari qimirlay boshladi keyin boshini ko'tarib o'tirdi ona bola quchoqlashib ketdi abbos ibn abdul muttolib aytadilar biz onasini duosi bilan o'lib tirilgan yigit bilan ovqatlanib keyin ko'chaga chiqib ketdik deydilar bir rivoyat emas ashobning hayotida bir onani qilgan duosining ijobat bo'lganligini bir lavhasi bu